Salom alaykum. Meni qadirdon ko'rinmaydigan do'stlarim, tinchmisizlar? Mana 2022-yil yana katta sahnaga chiqdi. Xudo xolagan bo'lsa, kuni cho'zilganlar, surugidan o'tganlar, vaqtidan erta borganlar, hammani bir-birimizdan rozi bo'laylik. Xudo xolagan bo'lsa, mana yana yangilik darvozalarimiz bo'layotgan ish jarayondan sexdan bir shingil. 10 tadan oshiq darvoza boradi. Albatta, undan ham ko'p. Bu sexda ham bo'layotgan, bu sexda ham. Bolla endi bag'i ishga chanqoq. Xudo xolagan bo'lsa, qo'ldagi o'sha bor ishlarni chiqazib oldi. Klientlarni ozgina kuni surilganlar ham bo'ldi. Chunki manaqa hashamdor darvozalar qo'lni ushlab qoldi-da. To'g'ri. Kina darvoza bo'lmoqchi bular ham, lekin. Albatta, bu o'ziga yarasha bo'layotgan darvozalar. Qayerga chiqib ketyapti aka bular? Mana bu darvozamiz Toshkentga chiqib ketayotgan. Bulusi ham Toshkentniki. Samarqand, Qarshi, Surxon, ish odatdagida bizda. Xudo xolagan bo'lsa, manulisi mana ikki xil ko'rinish. Mana 3 qavatli mana stiklovatligi mana. Ovoz-povoz yo'q, 3 qavatligi bu. 3 qavatli. Orasiga stiklovata so'ri shunkalik qilganmiz. Oldingi siyomkalarda 2 qavatligini ham chiqazganman, 3 qavatligini ham chiqazganman, bilsangiz. Bu hozir o'sha Toshkentga chiqib ketayotgan mana nalichniklari bilan mana ko'proq haligi nalichniklar bilan tortadi. Buni o'ziga yarasha nimasi bor? 1 kvadrat metr 1 million 800 ming so'mda. Mana 5 shvelli. 3 qavatli shvellar. Ha, hamma ishlash kerak bo'lgan toza materiallar. 3 qavat, 10li, 12li shvellar holatiga qarab qilib beraveramiz. 1 million 800 ming so'mda 3 qavatligi. Ha, 1.5 million so'mda 2 qavatligi. Hozir shuni nalichnigi yo'q, 2 qavatligi ham bor. Fosani u tomonda, uni ham ko'rsataman. Mana o'zimiz o'sha yulduzli darvozamiz. 5 yulduzli edi. Buni oldingi safar chiqazayotgan jarayonlarimni tashlaganman, ko'rsatganman. Hali bunga narx farqiga qo'shimcha bo'lgani yo'q. 1 kvadrat metr 200 dollardan bor o'rnaydi. O'zbekistonda aytilgan joyiga, masalan, Uzoroqdan olsangiz, punni ko'rinishi siyomkada bu hozir 470 TV qarab chiqib ketgan. 4 dan oshiq. Mana narishni bilan 4.5 metr yaqin. Bu haliga ko'proq savol bo'ladi. Kvadratga kirgan dedi. Kvadratiga mana shu nalichnikidan boshlaymiz. Bu yerda. Ha, mana shedan boshlanadi. Detal o'ziga yarasha hamma yaxshi narsa ishlagan. Bu o'ziga yarasha narsada oson emas bu narsalarni qilib olish. Qo'l ishi bor. Xohlasalar mana bu yerdan qilib qilib beramiz. Xohlasalar. Ha, mana nalichniksiz kesakini o'ziga qilib qilamiz. O'sha ishlash kerak bo'lgan toza materialni 3 qavat mana. 3 qavat bo'lgan, o'sha orasi stiklovata so'ri shunkalik qil, 3-chi qavati bu. 2 qavat toza 1.8 ishlagan. Yurakdi. Toshkentga chiqib ketayotgan. Mana bu darvozamiz, o'sha darvozani, ha. Ha, mana shu narsani hech qasi to'kilib boshqa bo'lmaydi, toza dedi. Xudo xolagamiz, hamma narsa yaxshi ishlagan. 1.8 list ustiga oxiri chutur. Mana shu yerida masalan, mana qo'ni bu yeri mana turibdi. Lazerda kesiladi, 1 qavat bo'ladi. Mana bu joylari 2 qavat bo'ladi mana. Toshkentga borib bo'lmaydi. Egasiga narxini sir saqlamagan bo'lsa qanchaga o'rnayapti mana shu? Kvadrat 200 dollardan. Shu turishi. O'sha masalan, shuno kvadrat oldilarga bor, shuno so'b bir, yo'q, shuno metr solsangiz chiqaveradi. 10 kvadrat bo'lsa 2000, oshiq bo'lsa bu. Bu 5000 dan oshiqlik narsa. Chunki ko'rinib turibdi-da. Mana bu darvozamiz, mana o'sha darvozani hozir ko'rsatganlarimni nalichnigini 2 qavatligi mana. Bunda ham ovoz-povoz nima yo'q mana. 1.8 list ustiga qilingan mana. Ko'ryapsiz, mana kesaklar, yondorlar, shvellar, ikkita yon tak shvellar bo'ladi, rossiyski. Kvadrat metri buni 1.5 million so'mda. 1.5 million. 1.5 milliondan bor o'rnaydi. Kerak bo'lsa, joyga qarab bir ikkita detallar qo'shimcha qilib, xonadonga yarashadigan tavsiya qilib qilib berilaveradi. Xohlasa, u fasonda albatta o'sha fasonni nimasida mana bo'layotgani. Endi kimgadir, ha. Yo'q, pulidan ham ko'ra kimgadir masalan, u darvozaning bezak-bezaklari bo'libdi. Bu darvozaning egasi o'sha bezak-bezak shart emas deyish mumkin. Ha. Endi klientni nimasiga qarab. Bu tomondan nima yo'q. Mana bu darvozamiz, mana o'zimiz bo'layotgan o'sha listli darvozamiz. Aka, bizda qarang, shunda hozir o'rta hisobda 500 dollar, 1000 dollardan tortib, daje 5000 dollarga ketaveradi. Cho'ntakka qarab, hamyonga qarab ketaveradi. Ha. O'sha yerga borib joyini ko'ramizda bekor gapmaymiz. Xonadonni klientni o'zi bilan bamaslahat, maslahatlashib ish qilamiz. Masalan, Shtampovni darvozalarimiz kvadrat metri hozirgi kunda 600 ming so'm bo'lsa, o'rtacha 10 kvadrat darvoza 6 million so'm. Ko'tarilsa qo'shiladi, kamaysa ayriladi. Nechchi bo'lsa shunga hisob kitob qilamiz. Mana bu darvozalarimiz, mana listli darvoza. Buni o'sha yerda tevasi tahyilari bor.
boshqa bor. Bu narsani oldin ham juda ko'p chiqazganman. Masalan, o'zimizga nima qilsa, rasmlardan tashab beramiz, ko'rib o'qishlikka. 2.5-2.5. Yo'q, bu 3 metrdan nima? Endi 3 metrdan oshiq. Ha, bu o'zi ko'rinishda ham nima? 1 million 200 ming so'mdan bor o'rnida. Shu holatda. Shu buni yana manaqa nimalari bor, bezalari bor, taxiyasida ham gullari bor, o'ziga yarasha zamon qo'yiladi, kesaklari, shvellari bo'ladi, ikkita yon tak, o'sha ishlash kerak bo'lgan toza mana 1.8 toza material. Xo'p, xohlagan bo'lsa, rangini rang tomondan muammo yo'q. Detal bir qanday narsani kiritmoqchi bo'lsangiz, bemalol klientning endi og'i talabiga qarab kraska tomonda bo'layotgan jarayon, mana o'zimizni mana o'sha odatdagidek lisi darvozamiz. Jizzaxga ketayotgan darvoza. Qo'l ishi. Sex hozir masalan aytyapman-ku. Sex o'shaligi qo'ldagini punni bitib yakunlab oldi-da. Urushnolarimiz qolib ketgandi. Hali shtampovnida tez bo'ladi-da chiqib ketayotgan qo'l ishlaydiganlar qolibdi. Mana hozir klientlar bilan maslahat tashlab berib qilib chiqizdikan jarayonimiz. Juda ko'p savol beradi. Orqa tomoni qanaqa bo'ladi? Mana orqa ko'rinish. Mana shu darvozaning kaletkasi orqa ko'rinishi. Tik slis bo'ladi. Mana endi bu bir qavatligi uchun tek bir qavat. Mana bunaqa zazor turda, ikki qavat. Ikki qavat bo'lsa, yo'q, bunda ham bir nomiga zazor bo'ladi, chunki profil hajmiga, ha. 1 kvadrat metr bir qavatli bo'lsa 1 million so'm, ikki qavat bo'lsa 1 million 100 ming so'mda. Bor, o'n nayt mana. 1 million 100 ming. Ha, ikki qavatli 1 million 100 ming so'mda. O'zi masalan klientlar shuna bor joylarni o'lchaganimda aytdi, asli bir qavat ham o'sha xizmat. Darvozadan kirib chiqiladi xolos. Endi hali kimdir ikki qavat qilib, shumkalik qilib olay deb nima qiladi? Mana o'sha yerga hozir darvozalarning oldida bu juda anaqa bu ko'rinyapti, lekin bu o'ziga yarasha skrovni narsa, behijolat masalan, har bir detalga 1.8 toza o'shanga ishlagan toza material. Bizda hali qanaqa material ishlamaydi. Ko'p yerda ko'ramiz, apalaq ko'rinida ham ishlatishadi. Ha, behijolat, xudo xohlagan bo'lsa, ko'ngil xotirjam, qilinayotgan ishdan ham, chiqizilayotgan ishdan ham biz o'zimiz ham xotirjammiz, sababi ishimizga ishonamiz. Hozir to'lovlar istalgan usulda. Albatta, boramiz, joylarni o'lchaymiz, yoz chizdi qilamiz, zakolat olamiz. Masalan, kirik qilib tashlash mumkin. Borib o'lchab, yoz chizdi qilib uydan olamiz zakolat. Pasportdanligi tashlashlar mumkin. Borib joyini ko'rganimizda xonadonda oldingi ishlagan rabochi darvoza bo'lishi mumkin. Uni biz pulga chaqib olaveramiz. Buni uyda sharoit bo'lmasa, olib turib, buni yangi qo'yib. Ha, yangi qo'yib berilaveradi, albatta. Xudo xohlagan bo'lsa, bitta mana shu darvozani zakaz qilganda 20 kun, bir oy yo 15 kun, 10 kun deylik, hali holatga qarab endi bo'ladi, har xil holat bo'ladi. Pulingiz bo'lmasa ham, oylik chiqqanga qadar zakazni boshlasangiz, boshlasak, ha, o'rnaganda qolganini rachot qilsa bo'laveradi. O'sha bor o'lchaganimizda bizda uslovi yo'q, meningcha berasan degan gap so'z yo'q. Imkonga qarab, nechi pul bersa, tanida sinamat bo'ladi. Sharoitga qarab ish qilaveramiz. Har bir insonga bo'layotgan jarayonlar kraskalarga. Mana yana chiqayotgan darvozalardan ma'lumot beradigan bo'lsa, o'zimiz mana o'sha dongi chiqqan yer asosiga kraskamiz. Mashhur mana. O'sha mash oldiga sochgan toza kraskamiz, orqaga ham sochganmiz. Krask soch oldidan obязательно grunt topga sochiladi. Bu Navoiyda Nurota degan joy bor. Juda ko'p o'rnat beryapmizda tomonlarga ziyoratgoh. Bu ham Hunad yana bittasi bor. Ikkitasi bitta joyga. Bitta joyga Nur Otaga ikkitasi ham. Masalan, hozir qayga chiqayotganligini ma'lumotini beryapman. Har safar reklamada darvozalar narxi 570 ming so'mida, 2022 yilga chiqib, endi ozginadan o'ynagan. 600 ming so'mdan 1 kvadrat bor o'ynaydi. O'sha listla 1-3, ha, 600 ming so'm. Listla 1-3, qovurg'alar 6-ga 4, kesaklar 8-ga 8, tagi mashina kirgan izilmasi uchun shvellar. Vibra o'sha gulini xohlagan svetdan almashtiraveramiz. 1 kvadrat metr 600 ming so'mda. Bu o'sha havo almashib tursin deb betini ham o'sha rishotkali qilingan. Talabga qarab qilib beraveramiz har bir jarayonni. Mana o'zimiz o'sha listli darvoza Samarqandga chiqayapti bu. 2 qavatli. Buni ham o'sha har safar reklamada mana shum-pum yo'q. 1 kvadrat metri oldin 900 mingga 1 million chiqardi. Hozir kunda 1 qavatligi 1 million so'm. 2 qavatligi 1 million 100 ming so'mda. Bu darvozamizdan Samarqandga chiqayotgan kraskasini xohlagan svet sochib beraveramiz. Bunga ham obязательно grunt topkalan sochib qilinadi. Krask sochish oldida. O'sha listda 1.8, ramkalar 8ga 4, ichi 6ga 4, mana o'sha vibralar, kesaklar ikkita yon, tak rossiyski shvellar. Rossiyski shvellar bez atkas. Mana ikkita yoni bilan tagib bo'ladi obязательно. Mana bu mana o'sha odatdagida teskari arka darvozamiz. Bu pioner bo'lsa bu teskari arka.
Buni ham narxi bir xil. Yo, buni o'sha yilgi Matvi qilib turganlar. Ha, bu klient talablari. O'sha mana o'sha 1.8 lis, 2 qavatli, mana 8 ga to'g'ri ram kelak, kesaklar, 2 ta yon, tagi shivellar. Buni ham 1 qavatli 1 million so'm, 2 qavatli 1 million 100 ming so'mdan bo'ronlaydi. Buni ham xohlagan kraskani, xohlagan rangini sochib beraveramiz. Razmerda qizig'i yo'q. Yo'q, hech qanaqa razmer, masalan, rishotka, TVS rishotka bo'lsa, puliga daxli yo'q, kvadratga hisob kitob qilamiz. Hozirgi primerni mana shu pasol o'ziga juda zo'r kelibdi. Nechiga netishi yo'q? Bu darvozam eni 4 metr, balandligi 3.40. O'shani nimalar bilan filtrlagan. Nechchi razmer deilsa, razmerga moslab qilib beraveramiz. Uning nimasi ahamiyati yo'q. Masalan, borib o'zimiz o'lchab olamiz O'zbekiston aytilgan joyiga. Mana bu darvozamiz, ya'ni o'sha hozirgi aytganim Nurotani sherigi. Buni ham o'sha gulliga, puliga daxli yo'q. Xohlagan svetni, xohlagan rangda mana fosonlarni ham o'zgartiraveramiz gulini. Masalan, boshqa guldagi nimalar bor, o'zimizga aloqa chiqsa, katalogini tashab beramiz, o'shani qarab yana gaplashinaveradi. Xohlasa malesini yo'b berib, TV'sini ochiq rishotka, talabga qarab bo'ladi. Masalan, o'zimiz ham borsa, xonadonga yarashadigan tavsiya qilaveramiz. Bu ham o'shani sherigi Nurotda. Mana bu ham mana o'sha sababi mana shikalan urilgan gulida pulida farqi yo'q deyotganimmi? O'sha mana o'sha vibralari, mana nislari, qovurg'alar hamma narsa o'sha bu ham o'sha 600 ming jarayon. Bu ham Samarqandga chiqayotgan. Hozir mana rangi oq, masalan, shikalanti, ha. Bir xil. Narxi bir xil. Xohlagan anaqani kraskaga nur beraveramiz. Bo'layotgan jarayonlar. Bu hozir Yaroslavskiy emas, ha? Yo'q, bu o'zimiz Devo kraska. Yaroslavskiyda 3 xil bor xolos. Mana oqdan bor, qaymoqdan bor, shikalan bor. Talabga qarab qilib beraveramiz. Hozirgi holatda tiyonliroq qilaman. Xohlagan, ha, un talabga qarab borganda edi gaplashilaveradi. Bu sexda endi gapiradigan bo'lsa, ikkita sex ham ishlatgan. Mana bu darvozamiz endi Surxondaryoga chiqayotgan. Ikkita oshnaniki. Hozir ikkinchisini ham hozir baqa to'ntarilibdi. Hozir uni ham o'lib ko'rsataman. Mana gulini puliga daxli yo'q. Telefon qilib ozgina skidka so'raganlarga ozgina gapirilgani uchun darvoza kattaligini hisobga 8 ga to'g'ri ramka qilib berdi. O'shanga mana bexijolat. Haliga tarixiysi gul bo'lsa ham, anu nima bo'ladigan bo'lsa ham puliga daxli yo'q deyishim mana. Gul ham nimani o'ziga ham moslab qilib beraveramiz. 1 kvadrat metri mana oldi ko'rinishi, mana darvozaning orqa ko'rinishi, orqa oldi kraskasi bir xilligini tushuntirish. 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan bor o'rnaydi. 600 ming so'mdan. Xohlagan gulga almashtirib beraveramiz. Masalan, borib joyini o'zimiz ko'rib olganmiz, bo'lchanga. Mana darvozamiz mana o'sha haligi teskari arkan nimasi? Mana qo'l ishi. Hozir urib ham ko'ring o'zingiz ham. Doim ma uraman mana. Har doim siz urasiz, men urayman. Dadil urum. Bu darvozamiz endi sizga 3 qavatli. Bu ham? 1 qavatli bo'lsa 1 million so'm, 2 qavat bo'lib orasi 2 kilovatta qo'yilsa, orqa tomoni tikis bo'ladi 1 million 100 ming so'm. Hozir bu oldi orqa mana. Bu hozir mana oldi ko'rinishi bo'lsa mana. Mana ko'ryapsizmi? Mana darvoza o'zi asli tashqariga ochiladigan darvoza. Mana o'zi oldi ko'rinishi. Mana darvozani endi orqa ko'rinishi mana. Mana buni oshiq-mashiq mana bag'da turibdi. Mana. Mana kichkina qonotdiki. Misol men tushunaman, lekin ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Mana buni bidir-bidir narsasi nimasi? Gurun aligunaqa, ha, chutir sepilgan. Germetik sepilgan. Yaxshi bo'lishligi uchun, ha. Ha, sepilgan. Bu xonadon 4 qavatga o'tib ketadi, ha? Ha, bular bilan bo'lsa kraskalar bilan, ha. O'zi masalan, hozir o'sha orqa oldini bir xil qilib bering deilsa, bu kamdan kam odam so'raydi, lekin so'raladigan bo'lsa, buni kvadrat metr 1.5 million so'mdan bo'ri o'rnaydi. Hozir bu orqa oldi bir xil. Orqa oldi bir xil o'shani ko'rsatyapman-ku mana. Darvoza o'zi tashqariga ochiladigan, mana oldi ko'rinish. Mana darvozamiz mana orqa ko'rinish. Ko'ryapsizmi? Mana mana oshiq-moshiq mana bu yoqda. Mana mana nima ichkariga ochiladigan, mana kaletka. Orqa oldi bir xil. Bildirilgan bo'lsa bir tomondan orzoroq-a u. Bir qavatli bo'lsa 1 million, 2 qavatli bo'lsa 1 million 100 ming, 3 qavat bo'lib oldi orqa bir xil bo'lsa 1.5 million so'm. Qo'shilayotgan pul oshig'i bilan ichiga kirishligini hisobiga. Mana haligini so'z isboti, hanunni mana. Shiriga. O'sha Surxondaryoga mana gul bo'lmasa ham farqi yo'qda, mana oldi ko'rinish, mana orqa ko'rinish. 600 ming so'm jarayon. Ha, o'sha kattaligini hisobiga. Mana listli darvozamiz, mana o'sha 2 qavatli 1 million 100 ming jarayon, mana o'sha chutirli qaflangan mana.
Yo'q, bu bosma cho'tirlis. Ha, bosma cho'tirlis. 1.8 lis ustiga qo'yiladi buni. Ilgarigida eski chalish shpakolovka qotayotib bidir-bidir qilinmagan. Ha, ha, ha. Mana orqa ko'rinishi o'shani, mana oldi, mana orqa. Mana o'sha bitta qonati 1 million 100 ming jarayon. Maşı kvadratı 1 million 100 miydi? Oldu ve orka. Orka kurunuş bana. Kandı böyle de dega soğuluğa bana. Rangını bana uzge pat burra okul urganımız. Daha halagan böyse kütkandan ziyade kıl oberiş uzunmuzge. Demek ki savallı böyse başka böyse uzunmuzge alaka çıksa. Resimden taşlar. Albatta kemik.